Mirzoyev Rustam, 72-yil, sizmi? Hamma. Так, грыжа ngiz bor. Tojikiston Respublikasi, Jabur Rasulovdan. Так, L4, L5 грыжа 5 mm. Jo'rachi, mana shu bel bilan og'rib, mana shu yerdan olib forsga beradida. Yurganingizda, o'tirganingizda yo hamishami? Hamisha. Bilmadim, o'tgan yildan bo'lib qoldi. Qaysisida foyda topdingiz? Foyda hech qaysidan topilgan yo'q. Og'riyapti deyapsiz, a? Bir xil og'rib turibdi. Bir xil og'rib turibdi. Tushuntira oldimmi? Hmm. Shu og'riq yo'q bo'lguncha yotishingiz kerak. Bu yerda odam sog'lom chiqib ketadi-da. Da turing. Aha. Hop. Endi engashib ko'ring. Oyoqqa engashing. Bunga o'rig'ida og'riqlar hozir qoldi. Yaxshi bo'lib Rahmat. qoldik. Birinchi savoli, mehnatimdan rozimisiz? Man roziman. Xarajatingizdan rozimisiz? Ha, man Alloh rozi. rozi bo'lsin. Mana Tojikistondan kelgan bemorimiz грыжа bilan kelgan, oyoqqa tortib og'riq beryapti deb. Xudo xohlasa, mana 6 kunda hech qanaqangi shikoyat yo'q deb turib uyga ketyapti.